Infeksiya, achishish, tez-tez siyish — bu holat ko'pchilikni charchatgan va juda ko'pchilikka tanish bo'lgan holatdir. Bizda siz uchun ajoyib yechim bor. Soleri firmasidan Demannozi klukva ekstrakti bilan boyitilgan tabiiy biologik faol qo'shimcha. Demannozi nima qiladi? E. coli bakteriyalarning siydik yo'liga yopishishini kamaytirishga yordam beradi, ularni organizmdan tabiiy yo'l bilan chiqib ketish jarayonini tezlashtiradi, siydik yo'llarda bakteriyalar ushlanib qolishini kamaytirib, siydik yo'llari devorlarini antibakterial muhit yaratadi. Bu degani bakteriyalar devorlarga yopishib, sistit kasalini qo'zg'ata olmaydi. Klukva ekstrakti bilan boyitilganligi uchun ayollar va erkaklarga birdek tavsiya qilinadi. Bir kapsuladan kuniga ikki mahal qabul qilinadi. Vitilandiya do'konlarimizda bor, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin.